Opajonim, eshik ochiq ekan, kirurdim. Uy ishlarini qilsangiz bo'lmaydimi обед gacha uxlagunizcha? Uzr, oyijon. Oyijon, oyimga tilingiz ikki qarich edi. Tilingiz kesilib qoptimi? Eshikni yopsa teshikdan kirasan, a? Ol, choydan ich. Opangiz rosa pazandalar-da. Uyda ham shunaqa shirin ovqat qiladilarmi? Zahar gaplarni eslolmayman-u, ovqat qilganlarni eslolmayman. Mani o'ljamni ozodligiga qancha qoldi? Oz qoldi. Eshityapsanmi? Qaytar, dunyoga oz qoldi. Nima yeging kelyapti? Dovcha. Dovcha yegimiz kelyapti. O'zi dovchani qatta olaman? Mammas, bolamiz xohlayapti-da. Kelin, o'g'limga qishki kiyimlar qilinmagan. Olib kelarsizlar. Shuncha mebelni kim qildi? Yur, endi olamiz. Aka, mana shu razmer sizga zo'r keldi. Brend Rose do'konimizda любой kurtkalarimizni 199 ming. Bunga emas, pochasiga olamiz. Shimli 99 ming ekan. 38 razmerdan bering.